Bo'ladi. Aytdi yanki she'rini. Boshlaringmi? Boshlaring. Yoshligimda men senga sevgi izhor qilgan edim. Nozikkina qo'llaringni notinch qilib qo'ygan edim. Mana endi ulg'ayib, qo'yburish bo'lishga harakat qilyapman. Akalarim musofirdagilar, faqat layk bosinglar. Xudo xolasa keyingi haftadan arzon qo'ylar chiqarishga harakat qilamiz, aka xollar. Xudo xolasa. Aka, yana bittasi bor, aytsam bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Bo'g'iday bo'lsa aytaman. Bur tup Makka, Makkaning ustida Hakka. Xafa bo'lmang jo'ralar, sevganim bor yakka. Aka, bag'i qiziyapti, yana bitta aytsam bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Bo'ladigan bo'lsa, kazonni kazonni, yetigim bor zakonni. Xafa bo'lmang do'stlar, qo'zilarim bor zakonni. Bo'lsa arzon optim, bumma bo'ladi aka xonlarim. Gap yo'q aka xon. Xudo xolasa, aytganingiz kelsin. Xudo xolasa, musofirdagilar faqat layk bosib qo'llanglar, keyingi hafta xudo xolasa bomba qilamiz hammasini. Gap yo'q aka xon. Ana shunaqa muxlislarimiz ham bor-da. Joni sog' bo'lsa aka. Xudo xolasa mana do'stlar, akamiz mashinasi nomerini ko'rib qolasizlar. Bemalol. Xudo xolasa yo'llar aka ko'rsalaysiz, injiqlar akamiz sog' bo'lar. Sog' bo'l aka. Sizlarga xo'p aka. Joni sog' bo'lsa, la ko'rib qolasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Farhod Tuz kanalining ashaddiy obunachilari, qo'zi qo'chqor ishqibozlar. Do'stlar, hozir bu qo'zlarimizni egasini tanimagan odam bo'lmasa kerak. Kim deysizlarmi? O'sha mashhur inson Obidjon aka. Assalomu alaykum. Qarajon. Obidjon aka? Bormisiz? Ancha oqarib qolibsiz aka? Soqollarni olib-a? Joningiz sog'mi aka? Siz ham o'sha tog'li o'tib ketdingiz. Indamang. Necha bosh olib keldingiz aka? 100 ta oshiroq bor. 100 tadan oshiq. 100 tadan oshiroq bor. Joningiz sog' bo'lsin. Narxlar narxi bo'yga qarab bo'ladimi? Bo'ladi, javob. Mani bo'yimga qarab bo'lsa? Yo'q, bizga qarab. O'zingizga qarab. Bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin. Kam bo'lmay aka. Lekin qo'zilarni sultonlaridan keldi aka. O'ta lobarlaridan keldi jonavorlar. Mana ham qaranglar. Rosa boqish kerak. Boqishdan boshqa narsaga yaramaydi ular. To'ppa to'g'ri. Necha oylik aka endi bular? Qarajim aytdi, 5 oylik atrofida. 5 oylik atrofida. Yemoq-ichmoqni sinadingizmi? Xotirjam sinab olishuradi, mana qornini ham ko'ring. Sinov ham bor, yana olishgandan keyin. Ha, sinab olishuradi, 10 kun sinab olishuradi. Bo'ylari qanaqa chiqyapti? Bo'ylarim menjaramda 70 atrofida bo'lsa kerak. 70 plus minus. Ha. 70 plus minusida. Qulaqlari ham butun akana? Ha, yo'q, butuni ham bor, cho'pa eni ham bor. Aksariyati butun. Lekin ko'pi butun aka. Aksariyat butun. Ko'pi butun aka, lekin qulog'ida eni bor ham bor. Ekta chufonni qo'yit-a, to'g'ri gap. Soni nechta battan? Hozir beyda 30 ham 35 tami? 30 degan faraj. Soni 30 dona. Yema o'chmog'ini sinadingmi Obidjon aka? 10 kun sinab olishura farajon. 10 kun sinovi bor. 10 kun, bir hatto 10 kun sinab olishura. Endi aka bitta narsa. Qo'zilarni siz maqtashdi, aynaqa qilish hojati yo'q. Kerak emas. Ha, sizga kelib ketadigan narsa. Endi hammasini bir joyga o'ptim oladigan qilib bir erkalatib ayting. Narxini aka. Farajon, so'ramaysiz. So'ramaydigan qilib aytaman. Bo'ldi. So'ramaydigan qilib ayting. Ayting. 18, 19, 2, 2 yo'q. Ha. Gap ochig'i. 1 million 700 ming so'mdan bir joyga olasizmi mana shu qo'zini? 1 million 700 ming. 1 million 700 ming so'mdan olasizmi mana? Savdogaram olib foyda topadi mana shu qo'zini xolasa. Erkakcha savdo bo'ldi. Zo'rlar qo'ydi, gap yo'q. Erkak doimida arzonchiligi bor. Lekin bitta narsa. Mart bo'lsin, oxirigacha bu. Ha, tanlab olish qaysi hozir, endi? Ay, chala bo'lmadiganda, to'g'rimi? To'g'rimi Obid aka? Gapsi Farajon. Qani, eshitinglar, eshitinglar nima bo'ladi? Optim o'z 17 dan o'tib ham beraman, gapsiz yo'q, ha deng. 1 million 700 ming so'mdan o'tib ham beraman, telefon qilasan, bir joyga bo'lsa. Ana. Tanlab olishga ham 1 million 700 mingni olish bo'lsin. Tanlab olishga ham 1 million 700 ming so'm. Tanlab olishga bir endi bunday narsa o'tibmi o'tib berasiz o'tib beraman endi faraja bunday narsada ichidan bitta olaman ikkita olaman emas 5-10 ta olasizsin shunaqa olmaydi 1 million 700 mingdan olmaydi yo'q 5-10 ta demay aka 5-10 ta demay o'zgarmay aka 1 million 700 dan ketdi mana labizdan chiqib qo'ydi bo'ldi faraja erkak kishini labzi halol olish kerak to'g'rimi bo'ldi bo'ldi faraja ketdi barakasini bersin joningiz sog' bo'lsin qo'zlar endi qo'zlarni bir qator ko'rsatib qo'yamiz do'stlar mana qo'zlarimiz holatlari o'ta go'zal variantlaridan endi bularimizni sonini nechta dedingiz 30 tami 30 dona 30 dona dedingiz lekin quloqlari ham uzun uzun ekan jonavorlar barakasi jag'ini yovadi 2 dona sarig'idan bor ekan ha 2 dona sarig'idan bor juplashgan hali charchaqlari ham chiqqan yo'q do'stlar chiqqan yo'q qonnilari chiqib qolsa qo'zlarimiz o'ta go'zalib ketadi barakasini bersin ilohim endi Obidjon aka dastavkasini ham kelishib qo'yaylik u dastavkani farajon ko'pchilik tushunmasa ekan gap ochig'i mana mana shu 1 million 700 ming dedimi aha
Menga yetib kelguncha necha pul bo'ladi? Unda bunday deyapti. 1 million 700 mingdan uylar yetkizib olib beriladi. Uylar yetib olib tushadi. Yetkizib olib beriladi. Agarda yosh katta odam bo'lsa, qurilagan qoma beriladi. Bir qo'ymasang, kamini. To'g'ri gapda. Qaytgacha bepul, o'shani aytib qo'yaylik. Samarqandgacha. Samarqanddagacha olgan obunachimizga bepul. Toshkent, Samarqandgacha bepul. Endi undan u yog'i to'g'ri gap, kelishamiz. Gap yo'q. Bitta olsa yetkizib berasiz lekin. Olib beriladi. Jon sog' bo'lsin. Samarqandgacha mo'yina gap ochiq problema bo'lgani yo'q. Gap yo'q. Barakasini bering. U yog'i o'ylanib qolyapsiz-da? Ha. Lekin yetkizib beriladi. Yetkizib olib beriladi lekin. Telefon qo'ying, xotirjam. Bundan ham puli yengillari bormi? Bor Farajon. 4 partiya videomiz, video qilamiz, xudo xolasa. Do'stlar, mana sizlarga yana bir qator qo'zlarni holatlarini ko'rsatib qo'yamiz. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Qo'chqorlik qilyapti, sariq sakrayapti, qaranglar. Xudo xolasa, baraka topadigan Obidjon akamiz yana o'sha arzonchiligiga olib narxlarini o'ta go'zal qilib berdilar. Aka, bularni qamaymiz olmasam. Yangi partiyalar chiqaramiz. Ko'rsatamiz. Bularni pul yengillarini. Bor, bor. Do'stlar, mana endi keyingi partiyalarni olib chiqib oldik. Bularda esa puli anchagina yengil. Tanlab olishga ham yengil qilib beraman, optimal yangi o'ta arzon qilib beraman deb Obidjon akamiz. Bugun saxiy tomirim totib qoldi Farhodjon. Kelisinlar, olishsinlar. Kofeyi ham ichida deyaptilar. Dastlabchasi ham ichida deyaptilar. Obidjon aka, bu qo'zlarimiz necha oylik bo'ldi? Farajon, bular 4 oylik atrofida. 4 oylik atrofida. Plus minus. Ha. Bo'ylari qanaqa aka? Bo'ylari 65 atrofida bo'lsa kerak. Soni nechta soni? Soni 43 ta. Soni 43 dona. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Gap yo'q. Sog'lig'i yo'q. Qashqalardan ham bor ekan. Qora bahmanlardan ham bor ekan. Kashtanlardan ham bor ekan jonivorlarda. Endi bularimizni aka qanday kelishamiz? Ey, qachon keldi o'zi? Farajon, o'zi asli bular kecha keluvdi. Aha. Kecha kelgan, kechasiga telefon qildik. Siz vaqtingiz bo'lmadi. Soni bular 100 likda edi. Aha. 100 ta oshirib chiqaramiz, oxirida sotdik. Narxni yengil qilib beramiz Farajon bularni ham. Hurmat aka. Oxirida narx yengil bo'ladi. Gap yo'q. Endi dumbalarga ham e'tibor berib qo'yasizlar, do'stlar. Har tomonlama bir bog'sa bog' qudek qo'zilar. Maftuning may ko'chasiga kelaverasizlar. Ha. Bambey ko'chadan keyingi ko'chamiz. Bambeydan keyin birinchi sevdim kunim ko'chasi, undan keyin Bambey. Keyin Maftuning 26. Jon sog'misan aka. Qarang. Ko'radi xolasa. Endi bularda sonini nechta dedingiz? 43 dona Farajon. 43 dona. 43 donasini bir joyga obunachilarimiz olsa necha pul bo'ladi? Buni ham to'rt mingga aytib qo'yalayna. Boshda kelyapti 950 likda. Ha. 1.5 millionni olasan Farajon. 1 million 500 ming so'm. 1 million 500 ming so'mni olasan. Ha do'stlar, 1 million 500 ming so'mdan hammasini bir joyga olganga. Bir joyga olganga mana 43 dona. Yetkizib olib beraman 1 million 300 mingdan uylar yetkizib olib beraman. Ey, bunday qilmang, Obidjon aka, qanisiz? Ha. Bunday qilmang. Buni Obidjon aka. Obidjon aka. Ne qilaylik Obidjon aka? Yo, Farajon. Siz ham qada oldin aytdingiz qarang, so'ramayman dedingiz Farajon, to'g'rimi? Obidjon aka. Ne qilaylik Obidjon aka? O'zingiz biladi-ku. O'tib bering aka. Yo, men telefon qilib o'tib beraman. Telefon qilib o'tib beraman Farajon. Bir joyga bo'lsa gap telefon qilsin, o'tib beraman bir joyga bo'lsa. O'zi bilan o'tib bermadi. Bunday qilamiz. Tanlab olishga beramiz. Xolaganini tanlab oladi kelib. 1 million 500 dan berdingiz. O'zingiz o'tib beringsam o'tib bermas. Bermasam ham berib olaman. Qani Obidjon aka. Bermas, o'zini aytyapti Obid aka. Erkakmisiz? Mushukmisiz? Mana qo'l qo'lga tegib turibdi aka. Xudoga shukr, erkakligimizni to'ta tug'dirib qo'ydi Farajon. Bittakda ham emas. Gap yo'q. Tag'i erkaklik qiling. Gapsiz yo'q. Tanlab olish o'ladi Farajon. Tanlab olganga berdingizmi? Olish olsun. Samarqandgacha bitta olsa ham bepulmi? Dastlabkasi 5 puladmi? Endi bitta narsa bo'ldi. Haqiqatdan ham mana bo'yiga yarasha naq bo'ldi. Jonis sog'bo'lsin Obidjon. Baraka topsin Farajon. Yordingiz endi mana. Baraka topsin. Do'stlar, tanlab olishga 1 million 500 ming so'mdan xolaganingiz tanlab olasiz do'stlar. Yemoq ichmog'iga bir hafta sinovi bor. Uylaringga borib, qo'ralaringga kirgandan keyin pul sana olasizlar. Ishonchli joyimi, arzon joyimi? Mana sizlarga arzoni. Mana sizlarga optim joyi. Zakaz qiladigan bo'lsalaringiz, to'g'ri uylaringga olib olib beraveradilar. Xudo xolasa, zakazga ham ishlayaptilar, optim olib kelib, obunachilarimizga ham beryaptilar. Bitta qilib aytganda, soqani qilyaptilar. Erkak bo'lish kerak, shunaqa bo'lish kerak. Hammani ko'nini ham olish kerak, pulini ham olish kerak. Aka, jonish sog' bo'lsin. Baraka topsin Farajon. Aka, bundan ham pulingina bormi? Bor. O'shalarni olib chiqib ko'rsatdim. Undangina ikki partiya bor. Kam-kam qo'ram? Hamisha qo'ram. Jonish sog' bo'lsin.
Dostlar, pulu yenge sorgan abonelerimiz hem ota hem köpüde. Bunlar aylık 3 aylık plus minus variantlarda. Sonra 13 tane. Yok, 16 tane mi? 16 tane. Hemez koçkar mı? Hemez koçkar. Hemez koçkarca. Daha kalası evi içi, bunlar da hem sınavdan otken. Sonra 16 tane olsa kulağı uzun eken canavardı. Kulağı bütünü köpek eken bunun içi de hem. Kulağı bütünleri var Faraca. Kulağı bütünleri hem var eken. Şimdi bunlarımızı boyaya toktalı diyorsa 60 plus. 60 plus. 60 plus'u da. Şimdi Ake bunlar da unakayını aylantırıp minaka kıbıram hem, minaka otu beram hem deyişti hocatı yok. Ülkeleri yok unakayın eser, az yine neyse Faraca 16 tane. Hanasını bir cahaya gelince kança kıbıram sen de ki bunlar da. Kim? Yengil berek akılayık. 1350 minaka beram Faraca. Dastafkası hem? Ümumi oylaşma dastafkası 5 plat minaka boyunca. Ake otu beram sizin de 1350 de. Yolunu koyu beram siz. Oylanma abi de ki. Telefon kılıçta. Berekasını bilirsin. Kem bu mi? Dostlar bana 1350 minisimden o'tadigan hayri bor. Pul yengil so'raganlarga. Bularda ham bemalol oxirgi o'rgangan Obid aka. O'rgangan. Xashak xushagini beradigan bo'lsangiz, oxirda yoradi. Bog'mog'ingiz bo'ladigan bo'lsa, qo'yib yuborsangiz, yaylovda katta bo'ladigan qo'zilar. Mazza qiladi unda. Yemoq ichmog'iga uylaringa borib, qoralaringga qamaganlaringdan keyin garantiyalari bor, do'stlar. Endi o'shunda aytamiz-ku, narxi arzon, ser xaridor kambag'al boy qiladi, cho'ntagini to'ldiradi. Bundan ham arzon bo'l, Faraja. O'shini olib chiqamizmi? Chiqamiz, Faraja. Bundan ham arzon bo'l. Bakira Lalma maylan mı kalıyor tabii takya mı kalıyor ne? Bu şaladı korsa tam zor. Oldu oldu gelsin Faraca. Dostlar bana yeni videomuzun sonunda narxar zon attikü ser haridor kamba kaldı bu akılarda çontakını tolduruyorlar. Bunlarımız hem dostlar 3 aylık plus minus variantlarda. Dün böyle yine karın canavarçalar. Şimdi abi canaki. Lebe bu şey etkenimizdeki bunu narxı anı. Bunu narxi hamma biladi o'zi. Hamma kutayotgan qo'zi. Tez tugab ketadigan hammasi. Xudoxolasi Farajon o'sha arzon. Ketdimi? Ketdi o'sha. 100 dollardanmi? 100 dollardan. Labizmi? Labiz, labiz, labizdan qaytilmaydi. Dastavkasi ham o'shaning ichida. 10 tami? 10 ta. 1000 dollarga ketdi. 1000 dollarga ketdi. Barakasiz olib beramiz. 10 ta qo'zi mana do'stlar, 100 dollardan. Tanlab olishga ham 100 dollardan. Xohlaganlar tanlab olishadi. Tanlab olgan ham 100 dollardan ketdi mana. Yemoq ichmoqiga bularda ham kafolatlari bor do'stlar. Uylaringa borgandan keyin bemalol sinovni qo'llarasizlar. Bir hafta 10 kun sinovi bor. Manzilingiz sat qo'yilgan Obidjon aka juda ko'pchilik sizni manzilingizni bilmayapti ekan. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan Saroy qishlog'i. Maftuningman ko'chasi. Maftuningman 26-ko'cha kelishib. Barakasini bersa aka, joningiz sog' bo'lsin.